Farina? Ola be. Mana bir savol qiynayotdi. Qanaqa savol? Shu Ulug'bekan darslarida bir odam haqida ta'rif beringlar, lekin odam o'zi tushunmasin deganda men nazarda tutganmiding? Shunaqa desa ham bo'ladi. Nima? Men shunchalik yomonmanmi? Aslida siz undan ham yomonsiz. Voy, men seni hali ko'rsataman qanaqa yomonligimni. Havoni issiqligini qarang, kelin. Voy, gapirmang, oyijon. Juda ham isib ketdi. Voy, yuragim ham sanchib ketdi. Voy, tuzingmisiz ishqilib? Choyda iching. Yaxshi. Choyda iching. Anonda sal, salqin bo'lib oldi. Yaxshimisiz, buva? Hmm? Mazangiz bo'lmayaptimi? Yo'q, men juda ham yaxshiman. Sen qayerga ketyapsan? O'qishga, imtihonga. Choshlaringni yoyib olib, ha? Voy, bujon, moda-ku. Yo'y, modangga o'tsin. Bor, ichkariga kirib, boshqatdan kiyinib chiq. Uzoqroq narsa kiy. Bor daru. Bujon, kech qolyapman, ulgurmayman. Menga qara, bizni davrimizda ham shim kiyganlar bo'lgan, kalta kiyganlar bo'lgan, lekin biz modani orqasidan quvlamaganmiz. Bor, yechinib chiq dedim. Oyi, buving to'g'ri aytibdilar. Axir sen o'qishga ketyapsan. Podiumga emas, juda kaltasidan kiyib olibsan. Bor, almashtirib chiqa qol. Xo'p, sochimni yig'aman, ko'ylagimni to'g'rilayman. Ketsam maylimi? Mayli. Duo qilinglar. Iloho amin. Esalama o'qishlarga kirib olgin. Kirganingizga aqlli, xushli qiz bo'lgin. Xo'pmi? Amin. Alloh akbar. Shundoq ham aqlliman-ku, buvijon. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Hoy qiz. Puling bormi? Bor. Ish qilib o'qishga kirib ketsin-da, oyijon. Menga qarang, kelin. O'qiyapti-ku deb tarbiyasiga bee'tibor bo'lmang. Xo'pmi? Qiz bola qancha tarbiyali bo'lsa, o'ziga ham yaxshi, bizga ham yaxshi. Juda ham to'g'ri aytasiz. Ha, Guli, yaxshimisan? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, qayerga ketyapsan, Guli? O'qishga tinchlikmi? Nima gap, nomcha xursansiz? Ha, o'zi, bu ichkaridamilar? Gapim bor edi. Ha, ichkarida. Nima gap, menga ham ayting, tinchlikmi? Bo'pti. Gapim bor edi. Ayting, aka. Aka, aytaman. Uf. Guli? Ho. Soching yig'o. Uf. Hammaning ishi shu mening sochimga tushgan. Kelin, mana shuni ovozini chiqarib bering, chiqmayapti-ya. Voy, nima bo'pti? Kim biladi? Hozir. Voy, ana, Shohruh ham kelib qoldi. Shohruh? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelding. Ha, yaxshi, rahmat. Qara, mana buvingni telefonni ovozi chiqmayapti ekan, qara ber. Hozir oyi, bundan ham muhimroq xabarlar bor. Buva, sizga o'zingizga o'xshaydigan chiroyli kelin topdim. Voy, yo'g'i? Kim ekan u? Rostdanmi? Ha, rost. Ancha oldin bir qizni ko'z ostimga yopib qo'yganman deganding, o'sha qizmi? Ha, oyi. 2 yildan beri birga o'qiymiz. Yo'nalishimiz ham bir, qarashlarimiz ham. Shunga oyi, bun bilan birga Sochiga borsanglar degandim. Men xolangga aytay. Hammamiz birga boramiz. Ular ham ko'rsin-da. Aytgandek, ovsiningizga hech esingizdan chiqmasin. Tan xafa bo'lib yurmasin. Nimaga esimdan chiqar ekan? Ularni albatta boraman. Kim bilan quda bo'layotganimizni ko'rishsin. Undan keyin Shohruh qiz o'zi to'q oiladanmi? Endi oyi,
Qiz yaxshi, asosiysi. Endi oilasi haqida unchalik ko'p narsani bilmayman. Faqat Yunusobod tomonda turishini bilaman. Bo'ldi. Unda ertaga sovchilikka qandoq boramiz? Agar uyini bilmasang. Alloh qasa tashab berishadi. Yangi chiqqan narsa. Ba'zan juda adashtirib yuboradi. Kelin, siz avval yaxshilab so'rab surishtiring. Sovchilikka borish bir gap bo'ladi. To'g'ri aytasiz, Oyjon. Mahallasiga borib, qo'shnilardan yaxshilab so'rab surishtirib kelamiz. Voy, oyi, surishtirish nima kerak? Voy. Birga o'qiyman deyapman-ku. Endi surishtirishlar nima kerak? Odam uyaltirib. Menga qara. Nimasidan kelasan? Rasm rusmimi shunaqa. Avval surishtiriladi. Ana undan keyin sovchilikka boriladi. Ey, buving seni o'ylab gapiryaptilar, bolam. Qiz taraf qanday oila, boymi, o'rta holmi? Ana shuni bilib olaylik. Ana shunga qarab keyin harakat qilaveramiz. Shoshilishni keragi yo'q bunaqa ishda. Bo'ldi, oyi. Sizlarga bir gapni aytib bo'lmaydi. Yo'q, qarang-a. Nima qilyapti? Alo, shef. Kelyapsizmi? Siz ish bitmaydiganga o'xshaydi. Xo'p, mayli. Ha, bering, mayli. Ovozini chiqarib ber. Axir qizga va'da berib qo'ydim. Nima tushunmayapsizlar? Mayli, o'g'lim, agar shu qarorga kelgan bo'lsang, mayli. Ertaga buvim bilan oying sovchilikka boradi. Faqat keyin afsuslanib yurmasang bo'ldi. Xudo xolasa unaqa bo'lmaydi. Ziyoda. Yaxshi-yaxshi sarpalaringizni tayyorlab qo'ying, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. O'zi kelinga atab yig'ib qo'yganlarim bor edi. Xavotir olmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ha. Tabriklaylar. Men o'qishga kirdim. Voy. Darrovmi? Boya ketding-ku sen? Xudo xohlasa kirdim hisob. Asosiysi testlarni yaxshi ishladim. Bu yog'idan ko'nglim to'q. O'zimmi aqlli qizim. Ko'rdingiz bu jonisi? O'qishga kiribdi. Voy, martabang bundan ham ulug' bo'ldi. Sen chiqib ket. Guli, bor, dorilarni olib chiqqin, tez, tez. Hozir, hozir olib chiqaman. Voy, voy, jon. Oyi, yaxshimisiz o'zi? Xursand bo'lganimdan yuragim sinchib ketdi shekilli. Qo'rqitdingiz-ku, oyi. Bo'ldi, yaxshi, Xudoga shukr. Sening ham talaba bo'ladi. Endi bu yog'iga ikkita kontrakt to'layotgansiz-da. Endi bu yog'i bir gap bo'ladi, o'g'lim. Oyi, tuzumsiz? Yaxshi, yaxshi. Hozir o'tib ketadi. Dorisini olib keladimi? Guli! Alo. Alo. Uxlamadingmi? Yo'q, uxlaganim yo'q. Ertaga uydagilar boradi. Nega, Shohruh aka? Asani ko'rgani, sovchilikka borishadi. Qo'ysiz-chi. Yaxshilab kutib ol, bo'ptimi? Alo. Alo, ovozingiz eshitilmayapti, Shohruh aka, alo. O'yin qilmagin. Xo'p, xo'p, mayli. Ish qilib, mana chiqishim shart emasmi? Ular seni qo'lingdan choy ichgani ketishyapti-ku. Men ularni oldiga qanaqa qilib kiraman, uyalaman-ku. Uyalma, jonim. Oyimlar seni ko'rishlari kerak-ku. Bir piyola choy qo'yib bergin, bo'ldi. Xo'p, xo'p bo'ladi. Xo'p degan tillaringga shakar. Bo'pti, mayli, keyin gaplashamiz. Qayoqqa? Bo'pti, xayr. Alo. Bo'pti. Bo'pti. Thank you.
vay vay vay. Nima uchun u yerdan bu yoqqa yurding? Odam boshini aylantirib yording. O'tirib tur. O'tiring aka. Senga nima? Sandan nimadir so'radimmi? Nimaga do'qurasiz? Ha, o'tirib tur. Hozir kelib qoladi oying. Voy, tovba qildim men. Nima bo'ldi ekan? Qo'ng'iroq ham qilishmayapti. Ya, ana oying ham keldilar. Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Yo'q deyishdimi? Yo'q deyishdim. Rozi bo'lishdi. Rozi bo'lishdi, oyimdan rozi bo'lishdi. Ayreniyam, yolvordingsa kelmay. Et qilolaringiz uchun sog' bo'ling. Qo'lga yo'q deyishadi oyijon. Voy, juda ham yaxshi bo'pti. Tabriklayman, tabriklayman. Alo, Barvina. Alo. Oldingi ketomni. Oldimga. Kech bo'lganda nima qilasiz, kep? Seni yor-yor ostida olib ketmagunimcha mahallangni qorovul bo'laman. Qo'ysiz-chi. Senga sovg'a oldim. Sovg'a? Menga yoqarmi, kep? Menga yoqdi. Menga sovg'alar yoqadi. Sen ham menga yoqasan. Barvina. To'yimizdan keyin o'qishga birga boramizmi? Boshqa kim bilan ham borardim? Men bilan bitta partada o'tirasanmi? Dugonam Shabnam bilan o'tirmayman-ku. Kasbiy qilib berasanmi? Nima? Yo'q, qilib bermayman. Voy, men senga o'zi shuning uchun uylanmayman. Boring. Bo'ldi, bo'ldi, hazillashdim. Xo'p. Hozir boraman. Dadasi. Ketma. Ketma. Buvi? Dadasi. Buvi? Buvi? Yaxshimisiz? Buvijon? Doktor. Oyini chaqir. Hozir. Hozir. Oyi! Oyi! Oyijon. Doktor. Tuzukmisiz? Doktor. Oyi. Doktor chaqir. Hozir. Hozir chaqiramiz. Hozir doktorga boramiz. Shohruh! Shohruh! Shohruh berdi. Voy, ko'tar, ko'tar. Dadasi, ikki soat bo'ldi, nima bo'lyapti ekan? Nega cho'zilib ketdi? Yana ozgina kutinglar, oyi. Chiqib qolishar. Xudoyim, ish qilib oyim tuzalib ketsinlar. Tuzalib ketsinlar. Hammasi o'zim aytdorman. Agar vaqtida davolatganimda, agar onamga bu narsa bo'ladigan bo'lsa, o'zimni hech qachon kechira olmayman. Unaqa demang, dadasi. Dada, unaqa demang. Tinchlaning. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qani ko'rasiz? Xudo xolisa. Onam yaxshi bilan. Ko'zlarini ochdilar. Oldilariga kirsak bo'ladimi? Biz qo'limizdan kelgan barcha ishni qildik. Lekin onangizni saqlab qola olmadik. Nima deyapsan? Qanaqasiga? Onam tirik, tushundingmi? Onam o'lmagan. Dadam, qo'y. Dadasi, qo'y. Onajon, siz bosingni tish. Bo'ldi. Nasa qolmadi. Qo'y. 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 Siqirmang.
Hamshira. Nega telefonlarni ko'tarmayaptilar? Shohruh akaning unaqa odatlari yo'q edi. Birdan qaroridan qaytdim ekan. Yoki uydagilarga yoqmadimmi? Yo'q. Balki boshqa birini topgandir. Bo'lmasa shuncha paytdan beri qo'ng'iroqlarimga javob bergan bo'lardi. Ha. Aniq. Menimcha hayotida rostdan ham boshqa birov bor. Men bo'lsa ahmoqqa o'xshab uni gapiga ishonib o'tiribman. Yessiz. Uydagilar u haqida bilgani yomon bo'ldi. Ularga nima deyman endi? Kecha ko'rishamiz degandilar. Telefonga javob bermayaptilar. Parvina? Siz? Qalaysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, tuzumsiz? Rahmat. Ha, yo'l bo'lsin. Uyga ketyotdim. Ha. Yuring unda men kuzatib qo'yaman sizni. A, yo'q e. Ovora bo'lib nima qilasiz? Ovorasi bormi? Kursdosh bo'lsa, daldan suhbat qilib ketardik har holda. Nima deysiz? Ketdik-ku? Ketdik. Uyun sobotgami? Tushunmadim. Yo'q, uyizgami demoqchi. Uyim qattaligini siz qayerdan bilasiz? Aytmanman-ku. Kursdosh bo'lsa, bilaman-da. Tushunarli. Yuring, mashinam bu yerda. Mayli, ketdik. Dadasi, tuzukmisiz? Qanday yaxshi bo'lay. Ona mungalariga hali ham ishona olmayapman. Xuddi tiriydi. Men ham ko'nik olmayapman. Oy jonim, siz bu uy xullab qoldi. Ular bilan faizli edi. Qaniydi, oldinroq shifokorlarga olib borganimda. Dorilarni vaqtida olib berganimda. Oyim yaxshilar ko'p deb g'aflatda qoldi.
Onam sizin de kanda yaşayma. O dediğim ay. Bana farzatlarımız var. Ular uçun ham küçülü irak buluşumuz gerek dedesi. Şimdi onam. Kaydıp gelmeyi bile düşünüyorsam mı? Korkum ki kendi koru almayayım ha. Oğuzlarını işit olmayayım ha. Otamdan koyan yadgara mıydı? Şurada oturup geç geç yine işten kekenim böyle oturardılar. İyi iş, rozgardı bu lige vakti acırt olmadı. Hizmetlerine adı okul olmadı. Oğlum, işler yürüşüp gitse, her sefer ki obarası nedirdir? Akır iltimaslarını yan başarı olmadı. Siz, ha? Hozir. Shohruh, Guli. Hozir, hozir dadasi. Hozir. Yaxshimisiz, buva? Mazangiz bo'lmayaptimi? Yo'q, men juda ham yaxshiman. Sen qayerga ketyapsan? O'qishga, imtihonga. Choshlaringni yoyib olib-a? Voy, buvijon, bu moda-ku. Yo'q, modangga o't tushsin. Bor, ichkariga kirib, boshqatdan kiyinib chiq. Uzoqroq narsa kiy. Bor darrov. Buvijon, kech qolyapman, ulgurmayman. Bor, yechinib chiq dedim. Oyi, buving to'g'ri aytibdilar. Axir sen o'qishga ketyapsan. Xo'p, sochimni yig'aman, ko'ylagimni to'g'rilayman. Ketsam maylimi? Mayli. Duo qilinglar. Iloho amin. Esalama o'qishlarga kirib olgin. Kirganingda aqlli, xushli qiz bo'lgin. Xo'pmi? Amin. Allah akbar. Shundoq ham aqlliman-ku, buvijon. Oyi, dadam yaxshimilar? Ancha yaxshilar. Shifokor qattiq asabiylashish mumkinmasligini tayinladi. Oyi, men qo'rqayapman. Buvimdan keyin dadamni ham yo'qotamanmi deb. Qo'rqma. Qo'rqma qizim. Qo'rqma. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Dadam ham shifoxonaga tushgach, dunyo ko'zimga qorong'u bo'lib ketdi. Yaxshi narsalar haqida o'yla. O'qishing nima bo'ldi? Imtihonlarda o'tibsanmi qizim? Tekshirib ham ko'rganim yo'q. Endi buni menga qizig'i yo'q, to'g'risi. Voy, nimaga? Arzimagan narsalarga xafa bo'lib yurgan ekanman. Yaqin odamingni yo'qotish hammasidan ham yomon ekan. Bekor buvimni ko'p siqiltirgan ekanman. Ular menga maslahat bersalar, g'ashim kelardi. Aytganlarini qilgim kelmasdi. Ular menga yaxshi bo'lishi uchun shunday qilgan ekanlar. Men ham buvingni ko'p xafa qilganman. Xudbinlik qilganman. Endi hech nimani ortga qaytarib bo'lmaydi. Oyi, buvimni sog'inyapman juda ham. Qizim, o'zi bilar. Алло.
nega telefonni ko'tarmayapsan? Endi sizga tushdimmi? Shuncha paytdan beri qayerda edingiz? Hammasini tushuntirib beraman senga. Kerak emas. Menga boshqa telefon qilib o'tirmang. Avval meni eshit. Iltimos, boshqa bezovta qilmang. Oz qayerdasan? Sizga nima? Qayerdasan dedim. O'qishga ketyapman. Yarim soat o'sha yerda bo'laman. Chiqariga ketib qolma. Kep ovora bo'lib o'tirmang, xo'pmi? Kelarmish, yolg'onchi. Shuncha paytdan beri telefonga javob bermay, endi telefon qilib ko'rishamiz dedi. Seni yomon qopsan. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Ha, bandalik ekan o'rtoq. Eshitib, to'g'risi rosa xafa bo'ldim. Marakaga kela olmadim, uzr. Sal ishlarim ko'payib ketdi. Xafa bo'lmading? Yo'q, mayli, rahmat. Tushunaman. Darslarni ham juda ko'p qoldirib yubording. Kelasan menni bu yoqqa? Ha, kelaman. Harakat qilaman. Ha, kelgan, kelgan. Endi o'zing ham ko'rding vaziyatni. Ha, men yaxshi ish bo'lmadi, nima bo'lsa. Shunaqa voqealardan keyin to'yni ham menimcha 1 yilga qoldirsa kerak. Ha, yaxshi ish bo'lmadi. Ha, aytgancha. Men senga yetib qo'ygandim. Parinaga yetib qo'ydim. Xabar bor, ha? Ha, xabari bor, xabari bor. Xavotirim, yetib qo'ygandim. Ha, yaxshi. Mani qo'lim tegmadi. Mayli, hech qisi yo'q. Men borman, yetib qo'yading. Rahmat, o'rtoq. Yaxshi ham sen borsan. Bo'pti. Gaplashamiz. To'yin qoldirilishi aniq edi yo'q yo'q bola. Shuncha payt don daraksiz yo'q bo'p. Endi mendan uzr so'rayapsizmi? Bu olamdan o'tganlardan keyin o'zimga kelishimga ancha vaqt kerak bo'ldi. Bu yerda dadam masalari bo'lmagandan keyin zo'r qoyoqqa turdim. Telefon ishlatadigan holda emas edim. Bir og'iz telefonga javob berib qo'yish qiyinmidi? Shuncha telefon qildim, javob berish qiyinmidi? Senga tushuntiryapman-ku. Telefonda gaplashadigan ahvolda emas edim. Sal bo'lsa ham tushunishga harakat qil. Yo'q, menga qarang. O'zi siz meni yaxshi ko'rasizmi? Yo, bu gap qatdan chiqib keldi. O'zingni eshitasanmi? Jonimga tegib ketdi, Shohruh aka. Umuman e'tibor bermaysiz, qaramaysiz, hol ahvolam so'ramaysiz. To'ydan oldin shu bo'lsa, to'ydan keyin nima ahvol? Farina, seni juda ham yaxshi ko'raman. Mana hali ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, aytgancha. Mana bu senga sovg'a. Xudo xolasa keyingi yili undan ham zo'r nog' beraman. Keyingi yil? Ha, keyingi yil. O'zingni vaziyat tushunib turibsan-ku. Azador bo'lsa, qanaqa uydagilarga yetaman. Uylantirib qo'yinglar deb. Uydagilar non sindirib otqa qilib qo'yishmoqchi. To'yimizdan keyingi yil qilamiz. Bargina, to'g'ri tushun. Azadormiz. Keting, Shohruh aka. Keting, iltimos. Sizni ko'rishga ko'zim yo'q. Sen meni tushunasan deb o'ylagan. Alo, oyijon. Ha, qizim, yig'layapsanmi? Nima bo'ldi? Shohruh aka bilan urushib qoldik. To'yni keyingi yilga qoldiramiz, hozircha fotiha qilib turamiz deb aytdilar.
Men yo'q dedim oyijon. To'g'ri qilsan. Qolgan ishga qor yog'ardi ishgan. To'yni qoldirish xosiyatsiz ish. Senga bundan ham yaxshi joylardan suvchi keladi, siqilma. Hech qanaqa unashtiruv bo'lmaydi. Sen darhol uyga kel. Xo'p oyijon. U bola telefon qilsa ko'tarma, xo'pmi? Xo'p oyijon. Bo'pti, tez kel. Ko'tarma sen, ko'tarma. Aka, nima bo'ldi sizga? Tinch qo'y meni. Gaplashim kelmayapti. Yo'q, men shu yerda o'tiraman. Chiqib ket xonadan, hozir seni xafa qilib qo'yman, bo'lmasam. Ichingizdagi bor gapni menga ayting. Balki shunda yengil tortarsiz. Men uni bunaqa qiz deb o'ylamagandim. Mendan osongina voz kechdi-ya. Uyda qanaqa muammo bo'lsa ham men unga yordam berardim. U ham meni tushunadi deb o'ylagandim. Men uni atigi bir yilgina vaqt so'ragandim. Oilamdagi ahvolimni tushungin. Hoz to'yimizdan oraga tiqa olmayman deganda bilasan nima dedi? Eshitib ham o'tirmasdan yo'ddi. Mendan osongina voz kechdi. Aka, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Boring, keting Shohruh aka. Keting, sizni ko'rgim kelmayapti. Shoh, yaxshimisan? Nima qilsam bu yoqda? Bu bo'lajak xotinim oldi ekan. Bo'lajak xotiningni? U ham shu mahallada turadimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xullas, bilaman. Siz meni sevmaysiz. Lekin ishoning, meni sevgim biz ikkalamizga ham yetadi. Parvina, gap ochig'i, men sizni juda anchadan beri kuzatib yuraman. Men sizni baxtli qilish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Xolasiz, to'ydan keyin alohida chiqib ketishimiz mumkin. O'qishga qatnab yurishingizga mashina ham olib beraman kerak bo'lsa. Faqat siz menga yo'q demasangiz bo'ldi. Oybek aka juda yaxshi inson. Uni ustiga badavlat oiladan. Shohruh akani tanlay desam, nima qilsam ekan? O'ylanib qoldingiz, tinchling. Men bilaman. Bilaman. O'qishda bo'ladigan gap-so'zlardan xavotirdasiz, to'g'rimi? Tezroq nikohdan o'tib, oila qursak, bu gap-so'zlar ham tugaydi. Sizga ham ancha yengilroq bo'ladi. Bilasizmi? Men hech narsa deya olmayman. Uydagilar nima desa shu. Uydagilar nima desa shu deng. Unda bunisini siz menga qo'yib bering. Eng muhimi, o'zingiz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Tushunarli. Test asim bo'lsan-da. Shohruh aka, iltimos. Nima janjal boshlamaydi olsanmi? Mayli, men ketaman. Shoh, o'zingni bosgan. Sandan buni kutmagandim. It ekansan. Ketdikmi?
Alo. Odil. Hozir muhim gaping bo'lmasa, keyin gaplasharmiz. Muhim bo'lmasa, seni bezovta qilarmidim, do'stim? Nima gap? Oybekning otasi qamalib qopti, eshitdingmi? Yo'q, eshitmadim. Nima bo'ldi? Qora dori bilan qo'lga tushibdi. Nima? Qanday qilib? Bilmadim. Bir xillar Oybekning otasi katta mafiya edi desa, boshqalar kimdir ataylab mashinasiga solib qo'ygan deb yuribdi. Yukxonadan anchagina qora dori chiqqan. Ko'pga ketishi aniq. Bor mol-mulki ham musodara qilindi. Parvina ham eri bilan ko'chada qolgan bo'lsa kerak. Bilasan, Oybekni o'zi tayinli joyda ishlamasdi. Otasini davrida girdayib yurardi. Alo, Shohruh? Menga buni qizig'i yo'q. Shuncha yil sen bilan sevishib, boshqasiga erga tegib ketgandi. Tushgan kunini qara. Bechora. Hozir qay ahvolda ekan? Ko'rishga ko'zim yo'q. Nima qilsam yo'q. Bu bo'lajak xotinim oldi ekan. Bo'lajak xotiningni? Tushunarli. Tez taqsim bo'lsan-da. Shohruxga keldimiz. Sandan buni kutmagandim. Mendan kechib ketgani uni ne kullaga solgan ekan. Endi nima qilamiz? Hala odam qamoqdan chiqsinlar. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Advokat boshqa gap aytdi-ku. Qo'y, ishonmang shu advokatlaringga. Adam hali qamoqdan chiqib, hammaga ko'rsatib qo'yadi. Hamma yo'qotgan narsalarni bavri yana tiklab oladi. Mana ko'rasan. Ahvolimni qara. Kechagina bizdan boy odam yo'q edi. Juda baxtlidek his qilardim o'zimni. Bo'lsam, hammasi sarob ekan. Shohruh akani ko'nglini og'ritib, qiyin payt ularni yonida bo'lolmagandim. Mana endi o'zim ham undan besh battar ahvolga tushib o'tiribman. Hatto boradigan joyimiz ham yo'q. Ota uyimga esa sig'mayapman. Shunday hayotni orzu qilganmidim. Afsus. Ming afsus.